assalomu alaykum kanalimga xush kelibsizlar bugun kulponoyni vareniyasini tayyorlagandim ikki yashik olgandim bittasi katta katta shu usulda e, bugungi videomizda ikki xil ko'rsatib bermoqchiman e, katta bo'lganlarda yaxshilab tozalab yuvib e, o'rtadan ikkiga bo'lib yoki to'rtga bo'lib tayyorlashinglar mumkin men yanayam maydaroq kesib tayyorladim e, birinchi yashigim o'ta katta bo'lgani uchun kesib tayyorlab oldim ikkinchi yashik yanayam maydaroq ikkita joydan отдельно olingani uchun ikki xil qulpunoy shuning uchun ikki xil usulda tayyorladim yani endi kulpunoylarni yaxshilab yuvib kranni tagida suzdirib olgandan keyin ichidagi e, ko'z bilan ko'rilmaydigan mayda e, har xil hasharotlar bo'lishi mumkin shuning uchun men yani albatta e, kulpunoyni normal krantdan oqqan suv sovuq suvga e, ozgina uksus soldim to'rt besh foizlik bu яблочный bo'lishi mumkin виноградный уксус bo'lishi mumkin ko'p kutgizmaysizlar bu nima uchun ustidagi mikroblar yana ham yaxshiroq bo'lsin deb yaxshilab tozalab yana yuvorgandan keyin suzdirib olamiz birinchi ящикda aytganimdek katta bo'lgani uchun maydalab shu usulda tayyorlab oldim shakar sepib ustiga ikki soat bir chekkaga qo'yib qo'ydim ikki soatdan keyin Ben de gölgelerde suyum çıktı bunu sırası gazlı koyup sırazı pişirəmən, süzdürmüyorum yok ki başka usulde pişirmeyim bunu sırazı kulpun o bile şəkər şekeri pişirərəm. pişir orama işinize değerlendirme Yeni bu ikinci yaşlık gölgelerde maydaroq bular katlarına bir iki bölüp koydum fakat koganları bütün e, bu arada 1 kilo e, kulpun 600-700 yetti yuz gramm shakar solaman chunki qulpunoylar e, yanayam shirinroq bo'lgani uchun shakarni ozroq soldim bu qulpunoyni e, ham ikkinchi kastsulkani ham shu usulda tayyorlab qopqog'ini yopib hozir bizda 30 gradus issiq bo'lgani uchun bir sutkada хоlodilьниkka kutgizib qo'yaman albatta kechqurundan tayyorlab qo'ydim ertadan olib pishirishni boshladim ko'rganiglardek buni suvi yanayam ko'p solingan yani ko'p chiqqan suvi E, bu ikkinchi variant menga o'xshab non tekizib e, vareniyeni suyganlar uchun bo'lsa kerak yanayam e, suvliroq bo'ladi shakari ham e, tagiga tushgan endi buni gazga qo'yib shakar eriganga dovir yaxshilab aralashtirib pishirib olamiz e, kastrulkani gazdan olib qupunoylarimizni kastrulkani ichiga solib o'n besh yigirma minut qopqog'ini yopib albatta kastulkani o'zini issig'i bilan ichidagi siropni o'zini issig'i bilan kulpunoylar yumshasin deb e, yarim soatga yo yigirma minutga qo'yib qo'yamiz keyin yana qaytalabdan qulpunoylarni suzib olaman xuddi mana shu usulda ikki uch marta tayyorlashinglar mumkin agar qulpunoy qattiq bo'lsa e, men ishlatgan qulpunoylarim men e, o'rtog'imni ogородidan olib keltirgandim bularni shuning uchun e, yumshoqroq shunga 2-3 mette şekerini on oturmadım. 1 mette şeker ya kaynayıp çıkan su da kasılcada ozgene küçük güzgenden keşin. yine gazga koydum. Kaynayıp çıkışı bile kupun oğlardı yine kaç tarafta su aldım. Üstüdeki pinkalarını opta bir o'n minut qaynagandan keyin ko'rasizlar suvini shu shaklda oqizib ko'rasizlar qancha og'ir oqsa ya'ni сразу oqib ketishi kerak emas yoki qo'linglarda shu usulda tekshirib ko'rishinglar mumkin yana bir 5 minut qaynatganimdan keyin tayyor bo'ldi xohlasanglar ozgina bir ikki tomchi limon soki yoki свежий limonni o'zini ozgina e, siqib qo'ysanglar suvdan qanday desam shakarlanib qolmaydi varenye har doim o'zi shakarlanib qoladi e, limondan siqib yana bir ikki marta qaynatib yuorgandan keyin shu usulda tayyor ko'rganinglardek bu suvliroq bir sutka kutkizgan холодильникdagi vaренье bu ko'rganilardan suvliroq tayyorladim o'zim shu usulda suyganim uchun qancha ko'p qaynatsanglar shunga qarab suvini shuncha ko'p tortadi qulpunoyni qancha ko'p kutkizsanglar shuncha ko'p suvini soladi shunga qarab yanayam suvli bo'ladi agar suymayman men uncha suvlik murabbosi quyuqroq bo'lsin deydigan bo'lsanglar qiyomi yanaham to'g'rrog'i qiyomi qoyuqroq bo'lsin desanglar ikki soat kutkizgandan keyin сразу tayyorlasanlar ham e, bo'laveradi hozir videoda oxirgi to'r uni ham ko'rsataman bu ee, Hayatken bir sütke kütküzgen kulpun oylarım. Yaşlı kırışkalarını yaptım. Çatça bilen yapıp bir sütkeye ya koyup koydum. Şimdi bana bu körüp türgen iler. Videoda borçlu da torgap bular kulpun Bunlar diye bana pişirip aldım. Sırazı kaynattım. Yarım saat de içi de e, kaynap çıkandaki üstü de penkasını op taşıdım. Körgenler koyuk bolup şu usulda çıkadı. Kıyamayam koyuk bolup Bana. buni ham yaxshilab qopkogini yopib bir sutkaga qo'yib qo'yamiz одеялгa yopib bir chekkaga qo'yib qo'ygandan keyin уже ertasi kuni podvalga yoki shkafga bir chekkaga qo'yib qo'yishinglar mumkin yoqimli ishtaha inshaalloh bu videom ham sizlarga yoqqandir degan umiddaman yanagi videolarda ko'rishguncha hozircha yaxshi qolinglar sog' bo'linglar